Hammaga salom. Bu Baby Nilushkani bir kuni Buxoroda o'ziga e'tibor bermaymiz. Qattiq shamollaganman, kasalman qarochi. Talabdan sizlarga get ready qilib perchoska qilaman desam agar bu ham fendiferski bo'ldi. Sochim kaltalik qildimi nima? Keyin nevizimkalar bilan tiqib bir balo qilib chiroyli qilib chiqdim. Mana bu paketlar nima uchunligini faqatgina Telegram kanalimdagi qizlar bilishadi. Keyin Buxoro savdo majmuasiga keldim, ishni boshladim. Bugun model oldim, bir ishlarimni sizlarga ko'rsatay deb doposli videolar oldim. Keyin salonimga aksiya qilishga qaror qildik. Shu videolar oldik va menga dastlab keldi. Shunaqa mazali narsachalar. Keyin bankka kirdim. Nanam pul yuborgan edilar. Bayramlar uchun 3 kun pulni ola olmadim. Qashshoqda yurdim. Наконец-то bugun pulni oldim. Gazni pulini berib keldim. Keyin tezda uyga keldim va sizlarga mana shunaqa vkusnyashkani raspakovka qildim va bitta ujin qilib oldik. Bir soatlardan keyin yana bitta ujin keldi. Sushichalarni storieslarimga qo'ydim odzivim bilan. Mana bu urod xo'ja nafsini tiya olmadi hech ham. Bilasizlar, menga reklamadan juda ham ko'p narsachalar keladi. Lekin bir o'zim yesam tomog'imdan to'g'ri o'tmaydi. Shu uchun bobomlarga ham olib kelishga qaror qildik. Ularga ham kimdir halisa olib kelgan ekan. Ozgina chaqchaqlashib o'tirdik. Uyda qaytishda dorixona kirdik. Teraflu shaqirarsalar oldik. Keyin menga dastavka keldi. Tezda olib chiqdim va yuzimga uxodlarimni qilib va singlim bilan kino qo'yib uxladik. Mo'y ertaga men tura olmayman. И всем пока.